Assalomu E'tibor alaykum bering, so'zni. rahmatulloh. Alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Muhammad Aziz. Muhammad, Alhamdulillah. Eshitaman taqsir. Muhammad Aziz, siz bir odam bir rivoyatni keltirsa, roviyni kofir deb tashlayapsiz-ku? Qaysi usuliga ko'ra bunaqa deyapsiz? Yo'q, bu yerda Abror aka, bu yerda Mingbozur suhbat boshidan boshlangan edi. Yo'q, mana shu suhbatni o'zini ayting. Qanaqasiga Xo'p, roviy yo'q. rivoyat keltirayotgan roviyni e, asli roviyni qanaqa kofir deyapsiz? Bu narsani rivoyat qilishlikni o'zichi, Abror aka. Misol keltiryapti Injilda Iso alayhissalom, Tavrotda Musa alayhissalom, Ibroniylarda ota majoziy ma'noda Allohga ishlatilgan. O'sha rivoyatni keltiryapti. Injilda 20 ta, 30 ta, 40 ta, 50 ta joyda Iso otam deb murojaat qilgan. Allohim degani o'sha. Endi uni o'shanda rivoyat qilishligi siz hozir Odam alayhissalom davridagi qonunni misol keltirib, mana bizda ham shunaqa, ana endi insest bilan tarqaganmiz degan ateistdan nima farqingiz bo'ladi sizni? Men musulmonman, Abror aka. Ateist Yo'q, bilan qiyoslashingiz yaxshimi? bir xil qiyos qilyapman, usulni. Siz ateist demayapman. Yo'q, siz hozir meni musulmonda siz abakum degan gapni ota deyish mumkinmi deyapsiz? Ota deganda Alloh iroda qilingan Injilda. Injildan masalan bir odam bizga Injildan misol keltirsa, aytamizki, Injilga iymon keltiramiz. O'zgargan joyi ham bor, to'g'ri joyi ham bor. Ota deb xitob qilingan joylari nima desa, ota deb xitob qilingani Alloh deb xitob qilingan. Iso alayhisalom ota deganda jismoniy otani nazarda tutmagan. Xuddi sizlarni otanglar kechirsin deb Yusuf alayhissalomning qissasida ham shunaqa oyat bor-ku. Inna abakum yaghfir lakum deb keladi, adashmasam. Qanaqa kelardi Yusufda? Aslida istig'for, kechirishlik Allohga xos. Lekin otanglar sizlarni kechirsin, ya'ni g'ufron sifatini ya'ni inna abana deb kelar ekan-a? Hozir matn. Abror aka, Qalu ya abana istaghfir lana zunubana. Bizni gunohlarimizni kechirgin. Bu yerda mana shu oyatni o'qib to'g'ridan to'g'ri tushunib olib, Alloh istig'for so'raladigan, gunohlarni Alloh kechiradigan zot, mana kofir bo'ldi degandek ish qilyapsiz. Unaqa emas. Sizni singari fikrlamaydi-da ummat. Ibn Taymiyani agar mana shu rivoyatini ushlab olib kofir deydigan bo'lsangiz, sizdan oldin ulamolar aytardi. Bu yerda Ibn Taymiya rahimahulloh, Alauddin al-Buxoriy aytgan-ku. u kishini ko'pchilik qabul qilmagan. U kishi ham kofir demagan. Qatl qilishlikka fatvo beraman. Shayxul Islom degan odam haqida keskin gap gapirgan. Lekin u ijmo emas-da, Ibn Taymiya haqlarida, u kishining xizmatlari haqlarida. Ijmo demayapti bu yerda. Abror aka, men suhbatni boshida ham aytdim. Ibn Taymiya haqida emas bizning suhbatimiz deb. Lekin mana shu inna abakum alladhi fis sama oyatida hadis rivoyat qilgan bo'lsa, abakum degan rivoyat qilish bilan kofir bo'lmaydi. Ikkinchidan bo'lsa Abror aka, abakum deyish mumkin majoziy ma'noda. Biz ota demaymiz. A'udhu billahi min zalik. Abakum degan rivoyatni keltirib, buni majoz Alloh deyapti shu yerda deyish mumkin. Ya'ni Allohni ota deyishlik mumkin. Sizni ijtihodingizga ko'ra. Meni emas. Kim aytgan bu gapni? Iso alayhissalom ota degan, otasi dunyoga kelgan, ya'ni bir bolaning yaratilishligida ota sababchi degan tushunchadan majoz o'laroq aytgan. Barcha ulamolar aytadiki, Iso alayhissalom qayerda ota deb xitob qilgan bo'lsa, Alloh deb xitob qilayotgan bo'ladi. Bu o'zgartirilgan Injilga ulamolar gapirgan, lekin men aytmoqchi bo'lgan gap Abror aka. O'sha rivoyat qaysi Iso alayhissalom rivoyat qilyapti-ku. Subhanalloh. Bu hadis sahihmi? Ya'ni mana shunday gapirish to'g'rimi?
Alloh Mabodo subhanahu sahih bo'lsa Iso alayhisalomdan rivoyat qilyapti. Iso alayhisalom qayerda otangiz degan bo'lsa Alloh, Robbingiz degan ma'nosi bor. Otani tarbiya qiluvchi, yaratuvchi ma'nolari bor. Ab kim shunday kalimasi. tushunadi, Abror aka? Ya'ni Majoz kim shunaqa aytgan bu tushunadi. gapni? Yo, majoz bo'lsa ham bu narsani kim aytgan? Qaysi ulamo bunday gapirgan? Yana qaytib ayt. Yo, qaysi ulamo Lug'at. mana shunga ruxsat bergan? Qaysi Lug'at- bir ulamoni keltirib Lug'at bering? ulamolarini barchasi aytadi. Siz qozi emassiz. Siz bitta rivoyatni keltirib, roviyni kofirga chiqaradigan saviyadagi odam emassiz. Siz Men bitta rivoyat emas, Abror aka. Bundan tashqari chandon nimalari bor? Alloh taolada o'tiradi deyishlik misolan kufr sorihga kiradi bu narsalar. Imom Abu Ja'far at-Tahaviy radhiyallohu anhu aytadilarki: "Va man wasafalloha bi ma'anan min ma'anil bashar faqad kafar" deydi. o'sha ma'anil bashar emas, majoz desa bo'laveradi deyapman men. Buni kim aytgan? Kim aytgan shuni? Qur'on ham aytib turibdi. Qani Qur'onda qayerda aytayapti Alloh subhanahu taoloda majozan ota desa bo'ladi, majozan Va ja'a o'tiradi desa robbuka bo'ladi. wal malaku soffan soffa. Va ja'a nima deysiz? Ja'ani ulamolar bayon qilib berishgan-ku. Ha, bo'pti-da, o'shani aytayapman. Bayon qilsa bo'lar ekanmi? Yo, bu yerda ja'a kalimasini Alloh o'ziga isbot Bor qilyapti. ekanmi? Qayerda Hadis Qur'onda Alloh taolo sharifda o'zi maritu va lam yazurni kelgan. Yo, Abror aka, qayerda Qur'onda Alloh Yo, subhanahu hadisda taolo kelgan, sahih Muslimda kelgan. nima deb kelgan? Kasal bo'ldim, ziyorat qilmading degan Alloh taolo. Alloh taolo hadis qudsida o'ziga isbot qilgan narsalari bor, lekin bu yerda Alloh o'ziga Kasal bo'ldim otaligini degan. bo'pti, Kasal bo'ldim degan. o'tirishlikni-chi? O'tirishlikni-chi? Hammasi majoz. O'tirish biz isbot qilmaymiz. Mabodo bir odam shuni aytayotgan bo'lsa, uni musulmonchilikka qaraymiz. Biz takfirchi emasmiz. Biz aytamizki, bu majoz ishlatyapti, xato qilyapti deymiz. Hadis sahih bo'lsa, majoz deymiz. Sahih bo'lmasa, mavzu hadis yoki zaif hadis deymiz. Buni usuli bor o'ziga yarasha. Zaif Siz- hadis ham emasda, mavzu siz- hadis, siz- to'qima hadislar bu. Ha, bo'ldi. To'qima O'shaning hadislarni xo'p, o'shaning uchun Abror aka, Ibn Taymiya men ham gapirib olay, rahimahullohni bu yerda siz Ibn gapingizni Taymiya. eshityapsiz xolos. Yo, tugadi o'zi mavzuyimiz. Ibn Taymiya Mavzuyimiz tugamadi, Abror rahimahullohni aka. Siz bu yerda Ibn bir hadisni olib Ibn kelib turib, Taymiya rahimahullohni bu gaplariga ahli sunna ulamolari qo'shilmaydi, aytishgan. Lekin bu bilan cho'pga tashlab yuborishmaydi uni. Kofir deb tashlashmaydi. Mana shu joylari xato deyishadi, maksimum bo'lsa ahli bid'at deyishadi. Endi Ibn Taymiya haqidagi gapirgan gaplarni hammasini lavozimul qovul deydi. Eng qattiq keskin gapirgan ulamolar ham hozirgi kunda. Masalan, men imom demayman, Shayxul Islom demayman deydi. Said Fuda, hafizahulloh. Lekin u ham takfir lekin siz uni bermaydi. rad qilasiz, to'g'ri. Yo'q, men rad qilmayman. Men Said Fudani ayni tasdiqlayman. Bizga kelgan paytida ham men aynan shu savollarni u kishiga berganman. Aynan men o'zimni mavqifimni so'rab olganman. 100% to'g'ri, shunda mana shu mavqif kelgan. Shaxsiyatlarni takfir qilish bizning vazifamiz emas. Xatolarini xato deymiz, ijmo salafga to'g'ri kelmasa, lekin xizmatlarini cho'pga tashlamaymiz. Biz hattoki mutazilalarni ham xizmatlarini e'tirof qilamiz. Mana shu mutavotir, ohod haqidagi ma'lumotlarni aksariyati mutazilalar bilan bo'lgan bahsda tug'ilgan. O'shalar xabarlarni qabul qilish, ilmi yaqin, zonni masalalar to'g'risidagi mavzularni shular sistematik shaklga keltirgan. Biz ularni bu xizmatlarini tashlab yubormaymiz. Biz musulmonlar bag'ri keng bo'lamiz. Hozir Injildan Endi bu yerda Mu'tazilani tiqyapsiz-da, Abror aka. Injildan men misol keltiryapman. Injildan Ibn Taymiya yoki Isroiliyotdan Ibn Taymiya rahimahulloh bir rivoyatni keltirsa, ana kofir bo'ldi. Ibn Kasir bir joyda bir rivoyatni keltirib, sanadi jayyid desa, ana kofir bo'ldi deyish, bu o'ta saviyasizlik, o'ta takfirga moyillik bu. Yaxshi emas bu. Gap bu yerda kufr sorih haqida ketyapti-da, Abror aka. Allohni o'tiradi deyishlik, Allohni o'tiradi deyishlik. Siz hozir bu yerda o'tiradi demayapti Ibn Kasir. Ya subhanalloh, Ibn Taymiya aytadi bu narsani. Yo, Ibn Taymiya aytsa, Ibn Taymiya bilan borib gaplashib olasiz. Biz unga qo'shilmaymiz, lekin shunaqa rivoyatni keltirib,
sanadi jayyid desa, ana sanadin jayyid deyapti, kofir bo'ldi. Kufri sarih deb Abror aka, bo'lmaydi. Abror aka, xolislik qiling, Abror aka. Bu yerda bu siz Nima noxolislik qildim? bo'lyapsiz siz. Nima noxolis kimni tarafini Hozir oldim? men olib kelsam, siz yo'q, Ibn Taymiy, endi Ibn Taymiy bilan o'zini gaplashib olasiz. Ha, to'xta. Allohni Shunaqa deydi o'tiradi deshlik ulamolar. kufr sorih deb bilasizmi? Yoki Ha, mana bu bola aytayotgani kabi lavozimul qavmga tushmaydi bu. Biz bu narsani o'ziga xos agar aytsa bu narsa bid'at bo'ladi, lekin bu narsa kufr emas demaymiz deysizmi yoki kufr emas deysizmi yoki kufr deysizmi? Alloh kasal bo'ladi desa kofir bo'ladi deymizmi? Hadisga kelganiga ko'ra agar Demak, majoz tushunamiz buni? Yo'q, biron bir hadisda kelmaganki Alloh taolo o'tiradi. Demak, yoki Alloh taolo o'tirishini kelmagan. o'ziga. Kelmagan hadisda bir olim odam o'zi davrida bir hadisni eshitdi. Sanadini qidirdi, uni nazdida jayyid ekan sanadi. Uni nazdida. U xato qildi. U hadis mavzu to'qimaydi. Lekin uni nazdida u jayyid edi. O'sha odam o'sha hadisga ko'ra o'tiradi desa, ahli bid'at deymiz biz uni. Kofir deya olmaymiz. Mu'tazilalar Alloh taoloni ko'rmaymiz deydi. Shu gapi bilan kofir bo'ladimi desa, yo'q deymiz. Nimaga? Oyatga suyanyapti. Noto'g'ri suyanyapti-yu, lekin suyanyapti, suyanchig'i bor deymiz. Takfir masalasi unaqa oson masala emas. Takfir masalasi siz bilan meni qo'limga tushib qolgan masala emas. O'zi yetadi musulmonlar bir-birini zaiflashtirgan. Bizni Hazrat, bu yerda gap nima haqida ketyapti? Bir hadisni u narsani zaif yoki sahihligini tekshira olmaganligidan emas. Gap o'sha narsani kufr emas deyishlik. Ya'ni bu narsada haqida biron bir olim aytmagan. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo o'tiradi deb. Salafdan bormi masalan Alloh taolo o'tiradi degan. Imom Ahmad ibn Hanbal aytadi masalan, kim Allohni jism boshqa jismlarga o'xshagan jism desa kofir bo'ladi deydi. Bu narsani barcha ulamolar aytadi. Masalan Abu Hanifa radhiyallohu anhu ahli sunnani gapi u. Ahli sunnani gapi Alloh taolo jism desa kofir deydi. Imom At-Tahoviy masalan o'sha ahli bid'at uni o'zi sahih deb o'ylagan hadisga ko'ra suyansa, uni kofir demaymiz biz. Yo'q, Abror aka. Abror aka, siz hozir biror bir ulamoda keltiring, mana shu narsa siz aytayotgan gapni aytayotgan biror bir ulamoda keltiring. Bormi mana shunday ulamo? Lavozimul qovul laysa bilazim. Barcha ulamolar aytgan buni. Qaysi ulamo misolan? Lavozimul qovul laysa bilazim. Salaf aytgan. Bu yerda bu lavozimul qavmga tushmaydi-da, Abror aka. Yo'q, lavozimul qovulga tushsa, siz yana qaytib aytyapman. Lavozimul qovulga tushsa, siz uni kofir deya olmaysiz. Allohni o'tiradi deyishlik lavozimul qavmmi? Yana aytyapman. Alloh o'tiradi degan hadis rivoyat qilib, mana shu hadisga ko'ra shunaqa hadis rivoyat qilib demayapman men sizga. E'tiqod qilib aytsa deyapman men. Yana aytyapman. Alloh kasal desa kofir bo'ladimi, yo'qmi? Abror aka, hadisda kelgan narsa bor. U ham hadisda keldi deb o'tiradi desa, bir odam hadisda keldi mana deb o'tiradi desa. Hadis bor ekan mana shu Allohning o'tiradi degan. Shunaqa desa. Bormi hadis? Shunaqa hadis bor desa. Shunaqa hadis bor desa. Muqotildan rivoyat qilingan desa. O'sha lavozimni qovul bo'lib qoladi. Hammasi. O'sha to'qilmaligini bilmasa, kofir demaymiz uni. Unga to'qimaligini isbotlab, yuzma-yuz o'tirib, bu e'tiqoddan qayt deyiladi. Ha, bo'pti, men to'qima ekan, tushundim deb qaytsa, bo'ldi, indalmaydi. Qaytmasa, keyin uni yuziga kofirsan desa bo'ladi. Hozir bu yerda o'tirib olib, bundan 7 asr oldinga o'tgan odamni kofir bo'ldi deyish uchun inson yo havorijlikdan ta'sirlangan bo'lish kerak yoki ahmoq bo'lish kerak. Subhanalloh, bunaqa gapirishingiz yaxshi emas, Abror aka, havorij deb turibsiz. Siz kofir desangiz bo'laveradimi? Ya, men o'zi Ibn Taymiy masalasini tiqishtirganim yo'q. Biz bu yerda Alloh subhanahu taologa a'zoda isbot qilgan inson haqida gaplashayotgan edik. Bu yerdagi bolalar Ibn Taymiyani qo'shdi. Ibn Taymiy haqida fikringiz qanday deganda, men bir ikkita qovunlarini keltirib berdim. Ibn Taymiy haqida gapni siz qo'shdingiz. Keyin men qo'shmadim. Siz bilan bahslashayotgan do'stimiz Ibn Taymiy nimaga aralashtiryapsan dedi Shahriddin. To'g'rimi? Aka, Abror aka, suhbatni eshitmasdan turib hozir to'g'rimi? Hikmat qilyapsiz hozir. Shahriddin Ibn Taymiyani kim qo'shdi birinchi? Insof bo'lsa aytsin odam.
man bahsga kirishishligimdan avval qo'shishgan edi. Man keyin davom ettirdim uni. Birinchi Men marotaba aytdim, shaxslarni qo'shmaylik, shaxslar muhim emas dedim men. shaxslarni qo'shmagan taqdirda ham Ibn Taymiya rahimahullohni kufr deyishlikka sababchi bo'ladigan oyatlarni, dalillarini keltiryapsiz. Ya'ni shaxslar bilan ishimiz yo'q dedingiz. To'g'ri gapirdingiz. Undan keyin shaxslardan Ibn Taymiya rahimahullohni gaplarini keltirib kufri sorih dedingiz. Bu degani Ibn Taymiya rahimahulloh kofir degani deyapsiz. Gapingizni Men e'tiqod qilib aytaman, Ibn Taymiya kofir. Men e'tiqod qilib ayta olaman buni. buni bundan bilib qo'ydik-da. Men aytaman bu narsani. Mana ochiq oydin ayta olaman men. Siz kimsiz? Abrorek. Ha, men musulmonman, kulasiz? alhamdulillah. Yo, musulmonligingizni so'ramayapman. Siz qozimisiz? Shunaqa yetki bormi sizda? Mana Alavudin al-Buxoriy aytayapti-ku. Yo, Alovuddin Buxoriy bilan tengmisiz siz? Ana shuni ijtihodiga ergashsam bo'ladimi? Yo, ergashsangiz bo'lar-u, lekin siz ommaga bu gapni gapirishga haqqingiz yo'q. Chunki boshqalar kofir demagan uni. Men aytsam bo'ladimi mana shu narsani? Boshqalarga aytishga haqqingiz yo'q-da. Ya mana shu yerda Imom Alavudin al-Buxoriy aytayapti. O'zini kitobida aytayapti. O'sha kishi aytayapti. Men ergashaman desangiz, o'zingiz bilasiz. Lekin ommaga aytishga haqqingiz yo'q deyapman. Yana 3-marta qaytaryapman. Xo'p, ya bu narsaga eyvalloh, men hech narsa Eyvalloh bo'lsa, nimaga aytayapsiz unda? Qozi emassiz-ki siz. Ummatning marjiyasi emassiz-ki. Hozirgi kunda ulamolar aytadi bu narsani. Yo, aytganlar aytaversin. Siz emasda o'zbek auditoriyasiga kirib olib, bir qadimda o'tgan islom ummati safida bo'lgan musulmonlarga, nasroniylarga qarshi, shialarga, rofizalarga qarshi xizmati bilan tanilgan, zuhdi bilan tanilgan, vafot etganda Ibn Kasir borib yig'lagan, Ibn Kasirga o'xshagan, Imom Zahabiyga o'xshagan ulamolarni yetishtirgan olimni kofir deyish sizning ishingiz emas. Ha, falonchi kofir degan. Oy, imom, rofizalarga eng qattiq raddiya bergan. Qanday raddiya bergan? Imom Ali radhiyallohu anhu Qur'onda tushunishida 15 ta joyda xato qilgan debdi. Yo, u sizning lavozimingiz yana. Mani lavozim emas. At-Tufi keltiradi o'zini. Ibtalul Hiyam kitobida keltirgan. Keltiraveradi. Ibn Taymiyaga qarshi ancha gap bor, lekin Ibn Taymiyani xizmatini aytayapman men. Ibn Kasirga o'xshagan zotlarni yetishtirgan, Imom Zahabiyga o'xshagan zotlarni yetishtirgan, Mizziga o'xshagan zotlar, Mizzi zamonasida Mizziga o'xshagan, misli tengi yo'q ulamolarni e'tirofiga sabab bo'lgan. Inson xatodan xoli emas. Siz o'zingiz kimsiz o'zingiz? Nima ish qildingiz ummatga? O'sha tomonni o'ylang deyapmiz. Bizning auditoriyamiz islom ulamolarini, mayli kimlarda, masalan, Buxoriyni ham dindan chiqdi deganlar bo'lgan. Dindan chiqdi deyishgan. Ahli bid'at urib o'ldirish kerak deyishgan. Mana shu sababli Buxorodan, mana shu sababli Samarqanddan quvilgan. Mana shu oqibatida. Biz o'shalarning gapini bittiktasini ushlab olib Buxoriyga tosh otamizmi? Yo'q. Men sizga aytayin, qaysi ulamoga gapirilmagan? Imom Abu Hanifani murji'atul fuqaho deyilgan. U gapini olamizmi o'shalarni, salafiylarni? Ha, aytgan, al-iman qawlun va i'tiqodun misol uchun. Qawlun va amal demagan misol uchun. Amal iymondan demagan. Murji'a deymizmi? Yo'q. Abror aka, bu yerda Abu Hanifaga nisbat berib aytilgan gaplar bor va bu yerda Ibn Taymiyani so'zidan iqtibos keltirishlik bor. U ham o'sha iqtibosda bor, farqi bor. Iqtibos keltirayotgan, o'zi tushunmagan narsa bilan qarangda, Abror aka, boydan beri Ramazon Buti aytadilarki, men misol keltiryapman. Ramazon Buti aytadilarki, Ibn Taymiya olim deydilar. Ibn Taymiya olim deydilar. U haqida men hamma kitoblarini o'qidim. Nima ayb bo'lsa, va agar Ibn Taymiya bilan yuzma-yuz o'tirsa, albatta Ibn Taymiyaning javobi bor ularga deydi. O'shaning uchun bu joyda Ibn Taymiyaning gapini eshitib olib, siz hozir men indamay eshitib turganimda bu yerdagi shuncha odamga Ibn Taymiya rahimahullohni
İsa alayhissalomdan deb keltirgan rivoyatidagi inna abakum allazi fis sama hadis go'yoki rivoyatni keltirib mana ota desa bo'ladi, mana kofir bo'ldi deb ketyapsiz-da. Buni noto'g'riligini menimcha tushunib bo'ldingiz. Birinchidan Abror aka, bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz ham, e'tibor bergan bo'lsangiz, Abror aka, roviyning rivoyati sababli kofir deyilmaydi. Ikkinchidan Abror aka, Iso mani ham alayhissalom eshitingda. haqlarida, Iso alayhissalom haqlarida qilingan rivoyatda albatta Injilda kelgan, Isroiliyotda kelgan hodisalardagi lug'at ishlatiladi. Iso alayhissalom Alloh degan kalimani ota deb ishlatganlar. Meni o'qib o'rgangan taftishimga ko'ra, mana shu otani majoz ekanligini keyingi nasroniylar haqiqat deb tushunib adashib ketishgan. Injilda ota kalimasi tushgan bo'lishi mumkin. Lekin o'tdagi otadan murod Lekin bizni shariatimizga ko'ra buni Allohni ota deb bo'lmaydi. kim aytyapti ota deb bo'ladi? Mana bu bola aytdi-ku, majozan misolini ishlatsa bu boshqa gap deb gapirdi-ku. Majoz ishlatyapti-da Iso alayhissalom deyapman. Yo'q, hozir bu yerda gap Alloh subhanahu va taolani ota deyishlik haqida ketyapti. Iso alayhissalomdan rivoyat haqida Siz ketyapti. hozir majoziy ma'noda bo'ladi degandek xulosa solib qo'yapsiz hozir. Iso alayhissalom, bizni shariatimiz Iso alayhissalom ota desa, eshitmayapman-da, hurmat qilib. hech ham eshitmayapsiz. Iso alayhissalom eshitmayapsiz. Bo'lmadim, mani gapimni bo'lyapsiz. Eshitmayapsiz, eshitganingiz bilan qalbingiz eshitmayapti, ko'rlik qilyapsiz. Quloq eshitaveradi. Quloq eshitaveradi. Men nima deyapman? Ota deyish mumkin demayapman. Iso alayhissalom haqlarida rivoyat kelsa, Iso sizni xulosa kelib chiqyapti. Sizni xulosangizga lavozimul qovul deyiladi. Qo'polroq aytganda tupurgan joyim bor deydi. Chunki sizni xulosangiz shundaymi sizni? Nimani? Axloqingiz shundaymi? Insonlarning gapiga tupuraman, farqi yo'q deb turib naqlasizmi? Insonlar emas, insonlar emas. Qani, Abror aka. Ahli bid'atlarga nisbatan keskin. Sizga insonga buni gapirishni yaxshimi? Gapirishlik. Men sizni hurmat qilib gaplashyapman. Seni gapingga tupurganim bor deb turib gapiryapsiz. G'alati emasmi? G'alati emas. Bu yerda hissiyotni chekaga surib qo'ying, safsatani chekaga surib qo'ying. Hissiyotga urg'u beryapsiz. Axloq bormi? Mana hissiyot shu. Gapimni bo'lib tashlayapsiz. Mana shu hissiyot. Sizga men real aytyapman. Sizga meni gapimdan shu xulosa chiqarib olgan bo'lsangiz, u xulosangizga tupurgan joyim bor deyapman. U lavozimul qovul degani deyapman. Siz axloq bormi deyapsiz? Shu hissiyot shu. Hissiyot chekaga surib qo'yingda, meni gapimni o'zini qabul qiling. Undan tushunib olgan gapingizga meni nisbat bera olmaysiz. La yunsabu ila sakitinil qovul. Qoida bu. Men aytmagan gapga nisbat bera olmaysiz. Endi yana qaytib aytaman. Iso alayhissalomni otam sizlarni kechiradi degan rivoyatini keltirsa, Ibn Taymiya keltiradimi, boshqa odam keltiradimi? Siz o'zingiz aytdingiz-ku, majoziy ma'noda aytsa bo'ladi. Keltirgan odam kofir bo'lmaydi, bu bir. Ikkinchidan, Iso alayhissalom davrlarida ota kalimasini Alloh nomidan ishlatilgan. Otam degan qayerda? Injilda luboy joyga oching. Iso alayhissalom otam degan bo'lsa, Allohning nazarda tutgan bo'ladi. Allohga otamga ergashinglar, otamga iymon keltiringlar. Otam sizlarni kuzatib turibdi. Abror aka, Injil birinchidan o'zgartirilgan. Injilni hammasi o'zgartirilmagan. Abror aka. Hammasi o'zgartirilmagan. Injilni hammasi o'zgartirilmagan. Mabodo kimdir Injildan bir rivoyatni keltirsa yoki Isroiliyotdan bir rivoyatni keltirsa, o'sha rivoyatda Iso alayhissalom otam desa, demak mana shu rivoyatni biz majoz sifatida ishlatamiz. Rivoyatni aynan o'zini keltiraveramiz. Bu yerdagi otamdan murod Iso alayhissalom odatda Alloh deb ishlatgan. Xo'p, Abror aka, ya'ni siz da'vo qilasiz. Foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Sizni o'chiraman. Foydasi yo'q. Menimcha o'chiraman. Bir mavzuni ya'ni qayta chaynayverishlikdan menimcha foyda yo'q. Chunki bu odam meni o'zimni gapimni ham sizni gapingizdan shu xulosa chiqyapti deb lavozimga o'tyapti.
Zotan Ibn Taymiyani ham keltirgan rivoyatini bir hadisni rivoyat qilyapti Ibn Taymiya rahimahulloh. Uni aslida sanadini ko'rish kerak, holatini nimaga keltirganligini ko'rish kerak, alohida mavzu. Lekin shu bilan birga mana shu yerda abakum deyapti. Astagfirulloh, ana kofir bo'ldi deyapti. Ota desa bo'ladimi deyapti. Yo'q, ota deb bizni shariatimizda ota deb bo'lmaydi. Lekin Isa alayhissalomdan bir qavmni rivoyat qilsangiz, ayni o'zini rivoyatini keltirasiz. Isa alayhissalom ota degan bo'lsa, %100 Allohni nazarda tutayotgan bo'ladi. Chunki majozan ishlatiladi. Ota Allohga ishlatilgan. Injilda ham, Tavrotda ham. Qadimgi kitoblarning hammasida Ibroniylarda ota Alloh deyilgan. Har narsani onasini, masalan, deyilgan bo'lsa, Ummul Quroga o'xshagan. Qishloqlarning onasi desa bo'ladimi? Majozan bo'ladi. Butun olamlarni yaratgan otam desa, demak Allohni nazarda tutayotgan bo'ladi. Men otam demayman. Lekin Isa alayhissalom ota deyotgan bo'lsa, u buni rivoyat qilgan odam kofir bo'lib qolmaydi-da. Yani o'zinglar bilasizlar-yu, lekin menim shunaqa emas. Kelinglar savol javob qilib o'tiramiz mavzuga aloqador. Kimda nima savol bor? Foydasi yo'q Muhammad bilan birga. Menda mana shunga oid savol bor. Ya'ni hozirgi holatni bir bayon qilib berasiz savolga qarab. Bir shoz gapga ergashishlikni xatari haqida bir bayon qilib bersangiz. O'sha mazhablar o'rtasidagi talfiqni, ya'ni shoz, joiz qavullarga ergashishlikni xatarli, oxir oqibatda kufrga olib borishligidan ogohlantirishning sababi shu. Bu yerda o'zini nafsiga, yoqqan narsaga ergashish yuzaga chiqadi. U qanaqa? Misol uchun deylik, bir odam bir tushunchaga ya'ni o'zini fikrlarini bino qilib olgan. Ibn Taymiyani kofir deb olgan misol uchun. Bo'ldi, boshlang'ich gap shu. Endi Ibn Taymiya haqlarida qayerda salbiy gap bo'lsa, shuni urg'u beraveradi. Shozmi u farqi yo'q. Uni o'zini tushunchalarini qo'llayotganligi uchun o'sha gapga urg'u beraveradi. Lekin Ibn Taymiya haqlarida qayerda yaxshi gap bo'lsa, u yaxshi gapni eshitmaydi. Bu oqibatda o'sha bu yerda mana hozir Muhammad Aziz meni tarafkashlik qilyapsiz dedi. Men o'zi kimni tarafini oldim hozir? Kimga tarafkashlik qildim? Bu yerda taraf yo'q edi-ku. Demak, bu odamda tarafkashlik bor. O'zini, ya'ni oynada ko'rdi. Men chiqib yuziga oyna tutuvdim, o'zini ko'rdi. O tarafkash devordi. Qarasa o'zi tarafkashlik qilyapti. Ya'ni Alauddin Ibn Taymiya rahimahulloh haqlarida kofir degan deyapti, bo'ldi. Bitta shu kishimi? Yana kim? Ha falonchi. Xo'p, sanaylikchi nechta odam bor? Sanoqlik. Qo'lingizda, barmog'ingizda 10 ta 20 ta chiqar chiqmas. Lekin janozasiga, Ibn Taymiyaning janozasiga Imom Ahmaddan keyingi o'rinda turadi. Yig'ilgan musulmonlarni anaqasi. Tirikligida problema bo'lib qolsa, shunga kelishgan, Ibn Taymiyaga kelishgan. Xullini Minhajul Karoma fi isbotil imoma degan asariga qarshi raddiyani Ibn Taymiyadan boshqa odam eplolmagan. Minhajun Nubuvvani shu yozgan, shunga nisbatan yozgan. 4 jildlik kitobga 8 jild raddiya yozgan. Mayli, uni o'zini holati bor. Ibn Taymiya rahimahullohni bu tavhidni 3 ga bo'lishligi qabul qilmaymiz. Qu'ud masalasi, u kishini salaf demaymiz biz. Gapini qabul qilmaymiz. Ahli sunnaga to'g'ri kelmaganligi uchun. Nuzulur Rob mavzusi. Biz Ibn Taymiyani bu gaplarni olmaymiz. Ibn Taymiya bu gaplarni Dorimiydan olgan. Biz Usmon Dorimiyga ergashmaymiz. Biz Abu Hanifaga, Tahoviyga, Maturidiyga ergashamiz. Gap yo'q bu yerda. Lekin shoshilib Ibn Taymiyani shoz gaplarga ko'ra kofir demaymiz. Hatto Muhammad ibn Abdul Vahhobni kofir demaymiz. Asli ulamolar Muhammad ibn Abdul Vahhobni olim demagan. Oddiy talaba bo'lgan, atrofiga siyosiy ma'noda kuch to'plagan, Angliya yordami bilan davlat qurishgan bo'ldi. Ular olim emas, lekin shular ham kofir demaymiz biz. Shoshilmaymiz.
Mana bu gapni gapirsa kofir bo'ladimi desa, ha, Alloh taologa zohir ma'noda o'tni nisbat bersa kofir bo'ladi. Alloh taoloni haqiqiy ma'noda ota desa kofir bo'ladi. Alloh taoloni haqiqiy ma'noda kasal bo'ldi desa kofir bo'ladi. Bularning hammasi bu usulda bor. Ma'qulmi?